Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddin Do'sha. Bugungi kunda sotiladigan 3 boshlik bolalar harakatda 3ta sigirimiz bor. Ularni ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, videoga like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, seshanba sanamiz. 12-dekabr 2023-yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Quvandiyali sentrida. Uzoq yaqinda telefonlashgan do'stlar ko'rib turgan nomlaringizni oxirida zakatlar qiziqqanlar bunaqa bolasi novoz dadilidan, qonida ham anig'idan deganlarga, qonida ham anig'idan ekan shu sigirimizni. Xudo xolasa aniq qilib ma'lumotlar hammasini so'rab ko'rsatib, sog'man ozgina bo'lsa ham sog'man beramiz. Shomrodlar xonadoni kelyapti, xolamay Shomrod. Aka, charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Xudo xolasa bo'lsa farzandlar-da? Ha, aka. Mana to'rtta edi aka, bittasini sotdik hozir. Ha, uch bitta ketib qolibdi. Ha, bitta opani oldi desa. Narushinamiz bor edi. O'tgan safar desa opaga o'tib bermasdan boshqasiga sotib yubordik. Ha, ha, ha. Bittasini olib chiqib qo'ydim. Mana aka, uchta xudo. Klientlarga, klientlarga. Klientlar endi. Xudo xolasa. Klient prav dedi-yu, klient bizda prav. Katta haqiqatda. Xudo xolasa, qaysi birdan boshlaymiz, shomi? Bundan boshlaylik. Shundan boshlaylik. Bolasi dadilidan, novosidan. Shvet o'zi. Mesni o'zi shvetlar. Aniq 5 oylik. Videosi syomkasi bormi? Siyomkasini ayarda xohlaganlarga ishonasizmi bo'lsa tashlab beriladi. Shomirlar tekshirib olsinmi? Tekshiraversin. Nima yoki sizga? Muammo kamroq bo'ladi. Muammo bo'lmaydi. O'zingiz tekshirib olgan bo'ladi. Xo'sh, yonidagi buni uch bolasi qonidagi. Qonidagi uchinchisi. Qonidagi uchinchisi. 5 oylik bo'g'oz. Chiroqli mol ekan. Ha, chiroqli mol. Qani ko'rib beraylik, siyomka topdingmi? Yaxshi bo'lsa. Ha, mana. Qani? Ha, bolasi mana ko'rinyapti. Bir oy bo'lgan bunga. Bir oy bo'lgan. Ha, bir oy bo'lgan mol. Bir oy bo'lgan, ha. Bu menga ham u tasha berdi-da. Ha, ha, ha. Ha, videosi bor, videosini bir oy oldin olingan ekan bu video. Hozir uji 5 oylik bo'pti. 5 oylik qonidagiga baholasa javob. Javob. Tekshirib olish o'rniga. Tekshirib olgani ma'qul bo'lsa-na. Tekshirib. Tekshirib olsin-a. Biz bo'g'ozga kelishamiz. Aha, bo'g'ozga kelishlarda. Haligi mol aytgancha bitta gap kelib qoldi. O'tgan safargi karpat bo'g'oz chiqdim, tekshiralmadilar. Uni bitta telefon qilib, ucha tekshirtirmaydi. Tekshirtirmaydi. Tekshirtirmaydi, mashina oldi dedi. Tekshirtirmaydi dedi. Mashina deylicha qolsin dedi, uka men dedi, o'zim dedi. Bo'g'onasiz buni. Ko'rsataman dedi. Bo'ldi aka, men baribir qisirga sotaman. Allanaqaga sotaman aka dedim. Ashinga ketdi. Aha. Shuni ko'rib bo'lmasam, birinchi bo'lib shuni ko'rib olsak, xudo xolasa. 8-inchilari endi yetyapti. Endi yoryapti. Olib ko'ray, 8-inchilari endi yetyapti. Shunaqa ekan, yosh ekan. Xonadagi 3-inchisi ekan. Xonadagi 3-inchisi ekan. Haqiqatda yosh mol. Bolasi ham dadil. Ha, mana yuvoshligi zo'r zo'xtaga 5 litrdan oshiq suti bor. Aha. 5 litrdan oshiq. 5 tay beraveramizmi? Hoziroq qilib aytib beraylik. Ha, bugun oxirigacha sog' bera olmaymiz. Paqirga sog' beramizmi yo'q? Paqirga, paqirga sog' beraylik. Beramiz. O'zingiz bilasiz. Ha, ozgina ishimiz zarurligi uchun shunaqa bo'layapti. Meniki ham zarur. Zarurligi hisobiga. Hozir kirib keldim o'zim. Aha. Mana baylab. Endi ozgina paqirga ustini sog'lishlarni ko'ramiz, xolos ko'p emas, lekin ko'p sog'ishga ozgina vaqtimiz shashlik. Tushalar sog'lagani. O'n yosh ekan, 5 litr sut, qonidagi aniq, yuragini ko'rdinglar rost. Bolasi lekin ancha dadil. Mobodaga ajrat sotilmaydim. Ha? Ajrat sotilmaydim. Bu jub sotiladi. Jub sotiladi. Sotamiz. Yebichi sonligida ayb yo'q. Hozir zo'rga olib oldim tepaga. Aha. Yishi zo'r. Ha, bu ham yaxshi, 1.5 atrofida chiqadigan sigir. Molli suvagi ham yaxshi ekan. Shvet aka. Shvet o'zimizning mesni shvetlardan. Pulini ish pul endi, buni bo'ladigan qilib, arzonroq qilib aytdik. Aka, arzon aytaman buni ham. Aha. Chunki lekin yaxshi pulga oldim. Nech pul? Bo'ladigan qilib. Ha, xudo xolasa, bunday qilaylik. Zohid aka, mana shuni bo'ladiganini aytib ko'raylik. Yo'q, yo'q, yo'q. Jicha nima qilib aytib ko'raylik. 100 ming, 200 ming abaqa qilib ko'raylik. Endi kelishlardan qilib. Tak. 16 emas aka. Aha. 15 million 700 15 yarim jicha. Shunaqa bo'ladigan qilib aytib ko'raylik. 15 yarim jicha kam. Kamini kelishlar. Kelishlar Zohid aka. 15 yarim million so'm vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Ha, ha, bor dastavka. O'zbekiston bo'ylab kelishsa qilib beriladi. Ha, qilib beramiz, qilib beramiz kelishsa. Kelishsa. Telefon qilib olsa 15 million 500 yana 15 yarim jicha kam. Yana iloji bo'lsa tushirib ayting. Yo'q, mashina o'zi bo'ladi ham. Yo'q, 15 yarim. Ozgina kam. Kelishamiz. Kam kelishlar. Chunki buni aka, men telefon qilgan odamga xudo shohidligida olganim ham aytaveraman. Bo'laveradi. Ha. Kamini kelishlar. Ha, chunki u odam o'rin dedi, yoshi katta odamda. Aha. Mol dedi, bo'g'oz dedi. Mol bo'g'oz ekan, chiroqli mol ekan. Mana qarang, yelinlari mana.
Telefon qurursizlar 15 yarim million so'm vodiy bo'ylab dastakasini yetkazib berish xizmatlari bor. Yonida bo'lsa ikkinchisi, qonidagi uchinchisi deyapti. Haqiqatan qonidagini ikkinchisi desa ham bo'lar ekan, uchinchisi desa ham bo'lar ekan. Gumon taxmin qilinadi, kasi so'rab olgan bo'lsa shunaqa bo'lishi mumkin. Lekin mol yoshligi yosh haqiqatda. Bo'yi ham yaxshi, suvallari ham yaxshi. Xolos etib oshi ham, ko'rinishi ham yomon emas, yaxshi mol ekan bolasi, lekin ancha dadil bo'lib qolgan bolasi novosidan, dadilidan deganlar 15 yarim million so'm. Pul ham menimcha zo'r aytildi pul. Endi navbat ikkinchisi kirdi. Buni bolasi xonajini. Talent, yana anoni olgan opa yana olaman. Mana uni tasavvur oling deyapti. Buni ham ko'ryapsizmi? Endi ko'ryapsizmi? Endi bilgimi qoldi bu. Bolasi xonajin. Bolasi xonajin. Bolasi 20 kunlik zoqda ekan. 20 kunlik bo'libdimi bola? Dadil ekan bolasi 20 kunlik bo'lsa. 20 kunlik bo'libdimi shu bo'lsa? Ha, 20 kunlik bo'lganmi? Dadil ekan bolasi. Nechinchi bolasi bu? Dehqon deyapdi endi. Ha. Lekin dadil. Lekin buni ham aytadi palasasi bor, lekin karobkasi ham bor ekan bo'ldi. Ha, to'g'ri zoqda ekan bunichi qaymoq rasi yo'q. Qaymoq ham yo'q, yumshoqligi ham yumshoq bo'ldi. Shunga qadaydi qaymoqni. Karobkali mol ekan. 8 litr sut. 8 ta sut beryapti. 8 litr sut yonida bo'ladi. Nechinchi sinlik? Shuni qarang janob. Yo'q, yosh qaytarib turibdi janob. Chiroyli mol ekan lekin. Bitta aybi mana. Shaqitcha qishiqdi. Shu xolos. Endi u ham aybga kirmaydi dasturlarda-yu, chunki hech kimga xalaqit bermaydi. Misol menga ayb bas. Mana men oldim. Naqd pul sanab oldi menga ayb bas. Chunki bu bilan mehmonga bormaysizda, bu bilan yetalar. Bu sog'ib ichasizga bu mol sut bersin. Tutaylar chiroyli. Qaynoq bilan qizil tutayagimi? Ha, qizil tutay. Qaynoq yo'q bo'ladi. Qaymoq yo'q bo'la shunaqa. Keyin palasasi ham bor. Qizil palasasi bordi. Yumshoq bo'ladi deyiladi doim. Siz aytasiz nechinchisiligini. Siz 8 ta deyilar menda. 8 ta. 8 ta. 3-chisi yo 4-chisi. 3-chisi yo 4-chisi. 3-chisi yo 4-chisi. Xolos yaxshi kana chi? Zo'rak. Yebi ichi sog'lomligida ayb yo'q. Hamma yo'q. Nuqson yo'q. Yo'q, nuqson. Potir-potir, cho'laq bo'lanligi. Buni ham bo'yi hozirgidan jicha pastroq ekan bu. Hozirgidan pastroq. Shvetdan jicha pastroq. Shvetdan jicha pastroq. Ona puli asalda. Nech pul puli? Puli yomon asalda buni. Nech pul? Yaqin bo'ladi ham qilib ayting. Endi bo'ladi ham qilib aytaver, iloji boricha. 14 da turib 1 million chiqarsangiz ham xursand bo'lishadi. 14 ham bas. 13 yarim ham bas. 13 million 200 chiqam. Kam bu? Aka. 200 ni tashlasa nechi? 200 ni tashlasam bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? 13 million 200 ming kam bu. Qarang aka, men hosilni qarang zo'xta aka. Kamini kelishlabdi. Kelishlabdi. Telefon qilaverasizlar. Ayol erkak tanlamaydi. O'tirsa sog'lovuradi. Bemalol sog'lovuradi. 8 ta dedingiz. Ha, nima? 8 8 ta. 8 ta dollar beribdi-kan. Endi zoqdagi bu naqa? Karobkali mol ekan. Ha, bu xullas bu molni suti, yog'i ajirab, bolasi ham 20 kunlik bo'lib, suti aniq bo'lib bo'lgan. Bu bo'lgan dog'lar. Buni dehqon 8 ta faqirga tushyapti. Endi men 7 taga beray. Ha, bolasining haqqi bor. Bitta sutni bolasiga qo'yib bersang, 7 taga beraveradi. Shunaqa. Ha, olaveradi. 7 litr sutga 13 million 200 ming so'm kam bor. Dog'larsa arzon qilib beradilar, yelini ham. Oqadan ustalari ham naqa chiroyli ekan. Hozir zoqdagi buni soqsam, mo faqir to'ladi. Dog'larsa to'ladi. Endi ko'p sog'ish vaqtimiz yo'l uchun. Har doim ham qarab turish. Bugun rosa zarur ishim zoqdagi. Bo'laradi. Dog'larsa bugun do'p tor. Rosa tor aka, to'g'risi. Bo'lmasa yetalab, sog'ib aka, hamma yo'g'ini qilib beraman. Uyga borgandan keyin aka, mana nechtasiga berayotgan bo'lsam, uyga olib borsa, bir ayol kishi faqir ko'tarib keladi baribir. Uyda sog'ib olaveradi. Yurish turishi o'sha uyidan ham bir nuqsoni chiqsa, olib kelaveraman. Kelaveradi. Qolaveradi. Tepsa, bir yurishida buni oyog'ini bitta oyog'i oqsasa, yoki bir qutir-qutiri bo'lsa, kasal, kasalli bo'lsa deb. Lekin mol chiroyli, karobkali mollar. Endi navbat 3-chi sigirimizga. Bu ham bo'ydor. Buni bo'yi 130 ga borib qoladigan o'sha. 130 da atrofida chiqadigan sigir. Bolasi ham ancha dadil ekan. Buni ham qonida bormi? Yo'q, buni qonida yo'q, bu talab bu. Qo'yish kerak. Bu qo'yish kerak. Bolasi xonajin, qizi xonajin inshaalloh. Qo'yib qo'yish kerak. Yevitchi sanonlik dollar sayib yo'qmi? Yo'q, mollarim tepaligan yo'q, zoqdagi. Yuvoshligi yuvosh ekan janoblar, sog'ib ham beramiz. Qop qorasidan deganlarga bolasi xonajinidan chiroyli ekan bolasi, lekin ancha dadilib qolgan. Sut shartdan mas shakli bolasiga. Emadi. Emadi. Idirsa ham bo'ladi. Bolasi idirib soqsin. Xolasa? Xolasa idirmasdan ho'llab soqsin. Nechinchi bolasi bu? Bu menimcha ikkinchisi bo'lishi kerak. Shuni ko'rib beramiz, shuni ko'rib beraylik. Ha, shuni olsaylik. Qorasidan, qop qorasidan deganlarga, lekin bo'ydorligi yaxshi ekan molni. Uning kuragi 8 ta deyaptimi? Yo'q, 6 ku 8-inchi yoryapti. Chiqyapti, ha. 8 yurak bo'lmabdi hali beri. 3-chi. Shunaqa. 3-chi bolasi 8 yurak bo'lmagan-u, mavodi bilmaganlarga bo'ladi desa ham bo'laveradi. Hali bilmaydi odamlar, lekin bo'lmabdi 8 yurak haqiqatda. Bo'yi bormi oldi? Aybi talab. Qo'yib qo'yish kerak. Shu xolos. Aybi talab. Nuqson yo'q, yeb ichi sanonligida. Ha, hamma yo'q. Sutchi buni.
Bunun üstü 6 litre. 6 litre belli olur. 5 litre yalırsın. 5 litre. 5 litre belli olur ya ki. Hani güpürün ama bir mahalli üstü bulur. Zohtaki. Mano'nu keski payet balasını böyle koyayım mı? Hazır ne çıbı oldu saat hazır. Bir mahalli gidemi tüp aldım. Bütün vakti oturdun. Bu şibet bilen Mano'nuki bir mahalli üstü. Bulur adam. Pulun ne iş pulun da yakarrağı kulu bateyim bunu ya marzarrağı kulu. Bu ya asal pulu. Ne iş pulu? Bu ya 13 litre kemi bu. 13. Yine hem kemi rağı kulu bateyim ilacı bu saydın. Yine hem kemi rağı kulu. Yine de ilacı bu saydın. Kemi aytırım. Hatar göreci. Hatar çıkıp olar. 13 milyon dedin mi? Hı. 12 milyon, 12 milyon 800 bin kemi. Kemine gelişler. Gelişler. Telefon kılığı uğraşılamın 2 milyon 800, yandı bol asancı dadılıp boyun. Yaşayan bir yaşayken hakikaten. Bir de hazır 8 kürelli maşa olsa gerek, iki ilaç yaşayken. Gene maşa 8 küre çıktı mı? Maşa 8 küre çıktı mı? Şu 8 küre çıktı. Nerede iki ilaç? Hadi 8 küre bulma gel. 6 küre. İki ilaç. Orası. Zorteki telefon kılığa diyor. Telefon kıyan adam bilen ben açık aydın yapılaşım. Açık aydın yapılaşım veremem. Otozam bo'lsin. O'shuning uchun menda narxlar yengil-yengil qo'yadi. Arzada qilib aytiladi. Kelinlarga yana ham yo'lida bor. Yo'li bor, xudo xolasa. Endi ma'lum. Aka, kim mana bor o'rtada. Mashina qo'li quruqroq odamni oldimda. Mashina oldi sutini 8-7 deb beryapman men. Bu 8 ta sog'ayapti. Mashina 10 ta, 9 ta ham chiqarib olsa bo'ladi. Xudo xolasa, bo'ladi. Xudo xolasa. Ammo yerini sho'rlar ekan. Kashqoy tarafda tutdi jonov. Endi yurishtirishni ko'rib qo'yamizmi? Ha, ko'raylikmi yurishtirishni? Yoki bemalol misiz? Yok ki sağ verir aramız mı burada? Sağ verir. Evet, sağ verir. Yani yüz turşu gibi. Ben hem az nimet evet. Akem yoktu. İşte, ha, bu olur. Ha, bu ne olsun? Sağ olsun. Köpü. Her dolarım durdu. Her dolarım durdu. Vaktim. Biz de hem. Ben ona ki. 8 de sağ verir aramız. Az yine basayım iyidirip. Sağ olsunların görü olamız. Az yine az yine napollarını görü olamız. Akele. Dokulası. Nasıl üstüye gelip aldın hende? Her dolar ki yiyen. Şunun için hem. Aligi. Anır rağ kılıp. Sonra tez rağ kesat varsak. Ammadan kelishibdi. Aha, ammadan. Yani sotdim. Endi rosa hozir aytayapman, uyga olib borib yetalashi, yurishtirishi, sog'ishini uyda ko'raveradi. Ko'raveradi. Yurishtirishlar. O'zim bilib boraman-ku. Ha, o'zi. Ha, boraman-u. Nohlas yurishtirishlar joyda bo'ladi. Asosiysi ko'pchilik yuvoshligiga o'ylanishadi. Shu yuvoshligini ko'rsatib bersak ham ko'pchilikka ma'qul kelsa kerak. Lekin molni yaxshiligi, mo'karobkalik mol ekan, tekizligi ham tekiz ekan. Ozgina et kirib qolsa bu bo'g'ozga yana ham chiroyli ko'rinadi, ko'zi janoba. Janob chiroyli mol ekan. Napollar zo'r ekan. Ha, napollar zo'r ekan, ha. Napollar zo'r. Bu ikkinchisi mana. Napollar zo'r ekan. Bu uchinchisi. Chiqani yaptim. Ha, hayda, shpirt toza qilib qo'yganman-da. Motorini. To'rinchisi. Shuni aslida olaverik. Bo'ldi, ko'rindi. To'rinchisi. O'ta yumshoq. Xohlasa napollari zo'r, lekin napollar haqiqatda zo'r ekan. Ha, vabshe zo'r. Inshaalloh ham oson shunga yarashadi, olasan. Mashinadan sog'ib-sog'ib edi. Uyga olib borib, aka, sog'ishaveradi mana. Sog'ishlar ko'ra olmayman, lekin napollari zo'r ekan. Ha, zo'r. Asosiy paxarga sog'ilyapti, lekin uyga olib bo'lmasligi uchun o'zini naqa bo'lish. Lekin napollari zo'r, tutalari ham chiroyli ekan janoblarda. Ko'rinishi yaxshi ekan. Janoblar napollari ham qonida bor. Bir mahalliga sutdi, zohdaga hozir. Bir mahalliga sutdi, ha. Endi vaqtni o'tgan bo'lishi mumkin. Qonidagisi xohlasa tekshirib olsalaringlar bo'laveradi agarda. Ovoda videosini ko'rib turib, yana ham ozgina aniqlik kiritaman desalaring. Endi navbat İkincisi geldi. Bunu tortib vereyim. Ne videolarını gösterip vereyim. Üzmeye koyuverin zohdaki videonu. Demekler siz hali soğuğa bakır geçecek size 20 minutlu video yapıp gider diyor. Üzmeye koyuverin. Bu uzmanı böyle şahane zohdaki. Kavuş kaytarı yapıyoruz. Bu zohdan ne okur geçe körme ya. Ama şuna kayken. Bana telefon kurup ki o malizi kança soğuk ilişkana kadar. Az bir soğuk vergen vermişsem okur geçe körgen yok. Dost Alay, tüy yapamazsın deyse gerekti. Satılıp gitip bulup diyenler için menge. Ne özüm gen, yaz şey yaptık, yaptı açık. Yine onu yaparsam alay yine koymazsın. Lekin yaz yerler özler belirledi. Ülgümü yok olayıp ben. Menge taşıp boyun diyor ki. Ülgümü yok olayıp ben. Şuna kadar bağımı diyenler ben böyle yaptı. Olaysa şuna kadar yanık yaptı. Telefonla şurasıyla ötken sefer ülgümü yok olayırlar ki. Aşın yoksa gen sigilde borarken. Yine o sigilde sünü suyu. Sağlayıp durun. İkincisi mi? İkincisi. İkincisi yaşlı, ne kadar olsam? Ben ne olmasa gerek. Üçüncüsü. Üçüncü doğru mu çekeyim mi? Lekin canım ki aşkı ayıtları hep durup diyor. Görünüşü yaşlı. Yaşlı ne napolları? Ha? Napolları yaşlı. Ha, napolları yaşlı. Yaşlı gemi yaş. Kim tepşi oldu hemen o kadar. Şunu kadar. Napolları yaşlı.
Yoxlasa mana ma'lumotlari. Yo'q ham yo'q, shoshilishdi. Ha, yo'q ham, doim yo'q bo'ladi. Siz so'ralim menda. Qo'lim, qo'lim chiqib ketadi. Lekin buniki ham yumshoq ekan. Buniki ko'p to'g'ri doim taxmin qilinadi, yumshadi. Mana 2 soqayapti. Ha, bo'ladi. Xullas napollari yaxshi ekan. Jonivor yuvoshligi o'zi ko'rinib turibdi. To'g'risi. Cho'shab turibdi zo'xda. Narada odamlar ham ko'p turibdi o'zi. Ko'yganingizda cho'shab turgan mollar yomonlik chiqmaydi. Chiqmaydi. Yaxshi ekan bu sigirimiz. Endi avval 3 sigirga. Ha, bunisini topib. Asini xolam 3-chisi yo'q. 3-chisi. Yondagi 3-chi bolasi. Buni idirlami, shatmasmi? Idirdik zo'xda. Idirdim. Ha, beraman baqida bo'lsa to'xta. Uchulaga telefonga qaravor aka. İdirib. İdirganimiz ham yo'q, idirmaymiz ham bugun aka, mana shunday. Yuvosh mol idirni ham sog'orasiz mana. Buni buni tayyor qilib bo'lmaydi, katta pop lekin bo'ladi. Ishlab qo'yadi. To'xtang, shu ichib olmasa log'ini olib kelinglar. To'xtang. Yo'q, ham maqsad bo'lsa kerak. Mana yo'qsiz, hech so'ralim menda. Oson. Qo'lingiz chiqib ketmaydi xolos. Keyin yaxshi tomoni borki, sidiki mamod yotib olsa tuta yorilmaydi. Yorilmaydi. Yaxshi tomonidan yo'q, himoya qilib turadi, ash yaxshi. Misol uchun bilmaganlarga bu ham bitta foydali. Zo'xdagi buni qo'yib qo'yish kerak. Qo'yib qo'yish kerak buni. Qo'yib qo'ysa yana ko'payadi ustida. Xolosa. Mana. Mana talab paytida. Mana bu boshqa tekshiruv bo'ldi mana. Endi mana buni aql soqsam ham bo'laveradi, akami. Napollarni ikkitasini ko'rinyapti orqadan. Qolgan ikkitasini ko'rib turamiz-a. Mana. Qani. Mana. Bo'ldi, yaxshigina. To'lasa ham bir xil ekan-a. Ha, zo'r zo'r. Keman. To'g'risi, Napollari ko'rinishlariga gap yo'q. Men bilishimcha cho'lasining ma'lumotlari endi tez-tez bo'lsa ham yetarli bo'ldi. Qolib ketgan kamkosini telefon qilib, xudolasa arzon qilib gaplashib olaverasizlar. Yetkizib berish xizmatlari vodiy bo'ylab dastakalar ichida. Donaga oyoq olganga, juplab olganga ko'proq arzonroq beriladi xolosa. Men yoki ikkita mol boryapti, bitta tomonda yo'l kirasiz, sizlarga sal arzonroq tushib qolishi mumkin. Agar uchalasini olaman, seni ham arzonroq yetib boradi xolosa. Uylaringizga O'zbekiston bo'ylab kelishaman desalaring, kelishilgan holda dastakalari bor. Jo'natib olish iloji bor-a? Issiq mashinalarda xolosa. O'limdan boshqa hamma yo'q iloji. Iloji bor-a? Men bilishimcha mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi endi. Diyan sog'sa ham bo'ladi, to'xtasa ham bo'ladi. Menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Qiziqqanlarga shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar yordam bo'ladi axtarganlarga. Keyinroq ko'rayotganlarga ham bo'ladi xolosa, telefonlashib olasizlar. Qiziqqanlarga telefon. Telefon nomerda ayting. 33li. 33li. Yadim video. Men jiddiy edi. Buni ham popsiza bir soat bir soat. 33li. 33li. 894. 894. 84 84. 84 84. Mana zo'xdagi. Yetami? Bellarni aytib bering. 90 li, 90 li. 832. 832. 46 40. 46 40. Ha. Men aka hozir juda naqa vaziyat manaqaki, dadam Farg'onada pensiyada. O'zingiz bilasiz, hammangiz. Shu uchun javob beradi-da. Mashina yag'i ham kelmaydi ham. Borishim kerak. Aka, shunaqa, shunaqa vaziyat. Kim telefon qilsin, oladigan odam qilsin, gaplashib, yengil beraman. Xudo xolasa. Bugun, bugun xudo xolasa ko'pchilikni xursand qiladi. Xudo xolasa. Yangi yilga aka, yangi yilga yaqin. Yangi yilga yaqin bitta uch boshlikni qonidagini bonus qilib beraman. Bonus bilan bo'ladi, yangi yilga pas. Uch boshlikni mana, mana shu yerdan uch boshi. Mashina xudo xolasa yangi yilda qonidagiga pul olmaydi. Yangi bolasi shunaqa niyat qildi, ha, ozoq bilan. Biz ikkovimiz siz shohidligingizda shunaqa qilaman. Xudo xolasa. Qonida 4 oylikmi, 3 oylikmi qisirdi puliga beradi. Bonus hisobida ketadi. Bonusi bor, qonidagisi aniq bolasi borini, xolasa yangi yilga kitsilaring, yangi yil arafasi olaman deganlarga bonusi bilan bo'ladi ekan. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. Uylaringizga beshikkaz olgan hayvonlar yetib borsin, kelinlar ham kutib olishdi. Kuzatib turishdan tezlashib ketdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizga ham rahmat. Sağ olun, rahmet.